U kunda Alloh taoloning oldiga bandalar yakkama-yakka hisob kitobga keladi. Mo'minni Alloh taolo olib keladi. Bandasini ustiga bir hijob yopib qo'yadi. Hech kim ko'rmasligi uchun. Alloh taolo boyagi bandani nomai amalini o'qi deydi. O'qiydi, bitta savob, 10 ta gunoh, bir qator savob, 5 qator gunoh. Rangi o'zgarib, o'ziga kelib, aynib, o'zgarib turganda kitobini o'qib bo'ladi, ahvoli nima ekanligini ko'radi banda. Alloh taolo aytadi: "Meni kotiblarim senga zulm qilmabdimi? Hammasi seni ishingmi? Hammasi o'zim ishim. Parvardigor, halok bo'ldim" deydi. Alloh taolo aytadi: "Yana bir marta o'qib ko'r kitobingni." Ochib qarasa, bironta xato qoldirmasa, Alloh taolo hamma nomai amalini savobdan iborat qilib qo'yadi. Shunda hijob ko'tariladi. Shunda boyagi gapni aytadi: "Ha umuqro kitabiya." Ko'ringlar mana, meni kitobimda bironta ham gunohim yo'q deydi. Vaholanki bor edi. Alloh taolo aytadi: "Ey bandam, dunyoda seni ayblaringni bekitganmanmi? Dunyoda bekitganimdan keyin bu yerda fosh qilmayman. Bugun bu yerda gunohlaringni kechiraman. Kitobingni yana bir marta o'qi" deydi.